o'sha zikr qilishi o'zi ham Allohni o'sha fazli marhamati bilan bo'lar ekan. Ya'ni inson o'zi o'tirib zikr qilaman desa ham vaqti kelsa qila olmay qolar ekan. To'g'ri. Sababi o'sha hayotdagi tashvishlar, sinovlar, keyin insonlarni o'sha har xil xayollarga olib keladigan gap-so'zlari o'sha qattiq odamga ta'sir qilib qolganda, ya'ni u ayni shaytonga o'sha qo'l keladi. Ya'ni inson Allohni yordamisiz zikr bo'lsa zikr ham qila olmay qolar. To'g'ri. Zikr qilaman deb xayol boshqa zikr qilib qo'yishi mumkin. Lekin zikr qilganini ham bilmay qolishi mumkin. O'sha har bir qilayotgan xato kamchiliklarimizdan o'zimizdan deb bilib, o'zim qilmoq shu xatoni, o'zimdan gunoh qilmoqman. Lekin har bir o'sha Allohdan zikr qilamiz, namoz o'qiymiz, bu Allohdan deb bilib, agar o'sha Alloh taolo nasib qilmasa, shu ham bo'lmas ekan deb. Ha, shundoq. To'g'ri. O'shani yaqinda shu narsani sezib qoldim. Ya'ni shu kerak bo'lsa Alloh xohlamasa zikr ham qila olmay qolar ekan. Shundoq. Shunaqa holatga tushib qolishdan Alloh muhofaza asrasin.